Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamkasblar, bizni YouTube'da kuzatib turgan qadrdonlar. Sizlar bilan oxirgi ko'rsatgan videodagi ishlarni boshlaymiz. Xudo xolasa plastmassa eshik romlar, fortishkalar bor. Shularni yasab, tayyorlab, montaj qilib, narxlarigacha chiqaramiz, xudo xolasa. Hozir qilinayotgan ishlardan ozgina sizlarga ko'rsatib o'taman. Nima ishlar qilinyapti? Birinchi romlarni razmerlarini ko'rsataman sizlarga. Oldingi videoda ko'rsatgandim. Mana shu razmerdagi romlarni hozir yig'yapmiz sizlar bilan. Asosan plastmassa rom, eshik, mana bu romlar, pastda fortichkalar bor, bularni hali kesganim yo'q. Bularda ham yig'ish jarayonlarini boshlaymiz. Mana bu tomonda ponli profillarni kesdim. Romlarimizni eni, bo'ylari qilib hammasi alohida kesildi va metallarini ham ponli kesib chiqdik. Metal ham Akfa'ning o'zini metalidan Zavodskoy universal metaldan qilinib kesilyapti. Har birini kesib tayyorlaganmiz. Narigi tomonda eshiklar va ularni metallari ham bor. Profilimiz shu odatdagi holatdagidek qilib 45 gradusda kesiladi. Mana 45 gradusda qo'yilgan va orqa tomoniga mana bunaqa qilib razmer yasab qo'yganmiz. Razmer kerakli razmerga qo'yib, bu tomonni orqasidan qatirladi va uje kesilaveradi. Bu 144 manimcha razmerda kesilgan. Hozir ko'ramiz. E'tibor bersalaring, mana 144 ga qo'yilgan. Shu 144 ga qo'yilgan holatda mana arani tushirganimizda mana ko'rib turibsizlar. Bizga toza razmer beradi. Buni metrlab ham o'lchab ko'ramiz. Biz o'sha ruletkamiz o'rnatgan ruletkamiz to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi, buni ham bitta tekshiryapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. 144 toza razmer beryapti. Millimetrgacha toza razmer beryapti bizga. Buni yasalishini ham qo'yganman nimada? Kanalda bor. Ruletka qilib, buni kosaning orqa tomoniga tijni qatirganmiz. Tijni pastiga metr yopishtirilgan, metrni yopishtirib va tijda mana bunaqangi narsa yasalgan. Bu juda qulay kesishga va metrga kerakli razmerga qo'yishga juda qulay narsa. Jo'mana mana yechiladi. Xohlagan razmerga qo'ysalaring bo'ladi. İstagan razmerga qo'yish imkoni bor. Uch metrgacha qo'yib to'g'irlab qo'yganman. 3 metrgacha bemalol profillar bilan kessa millimetrgacha to'g'ri chiqarib beradi. Aytganimdek, metallarni kesatdik. Ozgina kesiladigan metallar bor. Hozir chalasini kesamiz va ishlarni yana davom etkizib ketishga harakat qilamiz. Shu joyga qo'yaman. Ozgina shovqin bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa chang bo'lishi mumkin. Videoyimiz montajsiz qo'yiladi. Ishni to'liq holatda qanaqa ketyapti, boricha qo'yib boramiz. Kamchiliklarni bo'ladigan bo'lsa to'g'ri tushunasizlar. 3 ta 4 ta kesiladigan metal bo'lgan kesamizda keyin ularni qatirishni boshlaymiz. Bu
Kosanın metallerinin hamasını kesip aldım. Ucu bunları katırıp top payga kılamız ki ucu bizge boşta metal gereği bu mevdi. Ortalı kanotlar kesken paytamızı işleyelim metal. Yani bunları katırışta boşluyumuz. Bu oldu tom hangi koyalım da katırışta boşluyumuz. Şu joyga koyalım. Sizlarga ko'rinishi sal qulayroq bo'ladi shunda. Ortadan metallar hamasi akfani o'rnini qalin metallardan solinadi. Metallarni solishda kosaning ikki tomoniga bet tomoniga metalimiz ham bet tomoni mana shunda to'g'ri tushishi kerak. Mana mana shu holatda metallar solinadi. Metallar hamasini orqa tomondan zigzag qilib qatirib chiqamiz. Zigzag ko'rinishda qatirilishi kerak, sababi yana ham profilimizni jo'stkisini mustahkamligini oshiradi, deformatsiyaga uchrash ehtimolini anchagina kamaytiradi. Zigzag ko'rinishida juda katta miqdorda bo'lmasa ham, ma'lum bir miqdorda zigzag qilib qatirilsa ancha yaxshi bo'ladi. Bize endi kuzatgan obunachilar bo'ladigan bo'lsa, kuzatuvchilarimiz obuna bo'lib qo'yinglar kanalga, foydali ma'lumotlar, foydali bo'lgan videolar chiqarib boramiz. Buraylarda ham kuzatib turamiz.
detallarını solup çıktık. Bir kere üçü bir kıl razmörde turuş gerek. Nasıl yani doğru yapmasa var. Aylantıramızda orka tomonundan katıramız samarayızı. Loji borçça orkadan katırış gerek sabah boşu. İçken tomonda oşuşça teşkililer bu müydü? Rondu sıfatla korunuşu. Önce büzülmeyi şunda. Ve içken tomonda su pula bugün takdirde. Oşu teşkilgen samarayızı onludan. Su kırış ihtimali anca kemer. Bu bergen bu sefer o yine samanize zigzag kılıp katırlıyor. Bitti. Doğru linye gelmez o yine zigzag kılıp katırlıyoruz. Ortalar bana samarizge tıvar verirler. Az yine zigzag kılıp katırılırken on çap kılıp malum bir muhtarda kaçırıp katırılırken. Bitti. Linyaya doğru kegeri yok samarizlerimiz. Düşünün az yine on çap zigzag kılıp katırılır. İlacı borçlu arka tomanı katırılırdı bana. Kurtuluşlar. Metal bana aşık olakta kılıp salınırdı. Endi bunaqalardan hali anchagina pastda turibdi mana tevada bor xullas ancha bor bularda metallar solib to qatirgunimizcha ancha vaqtimiz o'tib ketadi. Bular tayyor bo'lgandan keyin bularni bu stanoyda payka qilishni boshlaymiz. Bu jarayonlarni ham ko'pini ko'rsatganmiz ancha videolarimizda bor yana ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Imkoni boricha hozircha shular endi qanaqadir foydali ma'lumotlar sizlarga aytish kerak bo'lgan bilishlaringizga ma'lumotlar bo'lgan o'rinlarda qisqacha videolar qilib sizlarga tushuntirib boramiz. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldirsalaringiz qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.